Salom boyvachcha, kriminal ne avtoritet. 5 karra erkin kurash bo'yicha O'zbekiston chempioni, biznesmen, mashhur Paxtakor stadioni va Paxtakor komandasi egasi va homisi. Capital Bank O'zbekiston mehmonxonasi, vino ishlab chiqarish korxonasi va ko'plab Toshkentdagi restoranlar egasi. Iqtisodiyot fanlari nomzodi, O'zbekiston Respublikasi va Rossiya davlatlari bilan sotsial-iqtisodiy ekonomikani rivojlantirish bo'yicha doktorlik dissertatsiyasini yoqlagan olim. Salom Chayxanchik. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugungi videoda gap kim haqida ketayotganini darrov tushunib olgandirsizlar. Salom Boyvachcha nomi bilan tanilgan yurtdoshimiz Salom Abduvaliyevich Kirgizbayevich 1950-yilda Farg'ona oblasti Toshloq qishlog'ida tug'ilgan. Otasi kolxoz raisi bo'lgan. Salomboy yoshligidan juda ham tirishqoq, o'z ustida ko'p ishlagan, mehnatkash, qat'iyatli bo'lgan. Sportning erkin kurash turi bilan shug'ullangan. 5 karra O'zbekistonda erkin kurash chempioni bo'lgan. Sportdan ketgandan keyin zavodda ishchi, keyinchalik haydovchi, danni bo'lishik bo'lib ishlagan. 1990-yillarda Salomboy odamlari yordamida O'zbekiston territoriyasidan Kavkaz mafiyasini qon to'kmasdan shovqinsiz batamom tozalab, o'zi uchun bo'sh joylarni qoldirishga olib keladi. 1990-2000-yillarda nufuzli ishbilarmonlar Rossiyaning alyuminiy qiroli Mikhail Chernov bilan hamkorlikda ish boshladi. O'shandan beri davlat korxonasi maqomiga ega bo'lgan Olmaliq kon metallurgiya kombinati Salomboy choyxonasining merosiga aylandi. Bu videoni tayyorlashdan oldin ko'plab videolarni ko'rib, kommentariyalar bilan tanishib chiqdim. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz u kim bo'pti? Xalqni pulini yeb boygan, o'g'ri boshi, choyxonada o'rtakashlik qilib, yuqori lavozimlarga odamlarni ishga joylashtirib, evaziga katta miqdorda pul olgan, xalqqa nima qilib qo'yibdi degan so'zlarni o'qidim. O'qib o'tirib o'yga toldim. Har bitta kelayotgan ehsonni kimlargadir berayotgan yordami haqida jar solish balki bu insonga xos emasdir. To'g'ri, hozir demokratiya, hamma o'zini fikrini ochiq-oydin bildirish huquqiga ega. Lekin doktorlik dissertatsiyasini Rossiyada yoqlagan inson albatta hayotda o'ziga yarasha yo'lni bosib o'tganiga, hayotiy tajribaga ega inson ekanligiga men ishonaman. Erkin kurash bo'yicha jahon chempionati, xalqaro Gran-Pri turniri, O'zbekistonda o'tadigan barcha kurash musobaqalari homiysi, Paxtakor klubi va Paxtakor stadioniga homiylik qiladi. O'zbekiston bo'ylab bolalar sportini rivojlantirishda o'zining katta hissasini qo'shib kelmoqda. Bolalar uylarida erkin kurash to'garaklarini tashkil qilgan. Sportchilarimizni jahon arenalariga chiqishini tashkil qilmoqda. Rossiya targ'ibotchilari Salomboyning aziz mehmoni, Salomboy rus qo'shiqlarining ochil dasturxoni. Rossiyalik qo'shiqchi Filipp Kirkorovning Express gazetasiga bergan suhbatida egnidagi barcha kiyimlarini Salomboy Abduvaliyev olib berganligini ta'kidlagan. Fotosuratlar bilan tasdiqlangan ma'lumotlarga ko'ra, Kirkorov har oy Salom Abduvaliyevdan kiyim-boshlar olingan pasilka olib turadi. Salomboy Abduvaliyevning saxiyligidan Nikolay Baskov, Maksim Galkin, Alla Pugachova, Sofiya Rotaru kabi estrada yulduzlari ham bahramand bo'lganligiga oid ma'lumotlar bor. Rossiya yulduzlari Salomboyning uyiga borib keladigan karvon yo'liga asos solishgan. Bir narsa o'yga toldiradi. Meni shunday boy insonlar bor yurtimda nima uchun oddiy elektr va gaz muammosi oddiy xalq uchun yechim bo'lmaydigan muammoga aylanib qolmoqda. Yoshligimda xolam bir voqeani aytib bergandi. Amerikaga borganda juda ham qimmatbaho tufli bitta magazinda bahosi 2000 dollar. Xuddi shu tufli boshqa magazinda 100 dollar atiga. Sabab boy inson shu bir xil tuflini 2000 dollarga olib kiyadi, imkoni bor. Lekin juda ham shu tuflini kiyishni orzu qilgan kambag'al inson 100 dollarga olib kiyish imkoniga ega ekan. Hech kim boyligini u dunyoga orqalab ketmaydi. Hammani o'zini vijdoniga havola. Topgan pullarini qayeriga, nima maqsadda sarflash. 4 qizi: Gulnoza, Go'zal, Nilufar, Saodat hamda 2 o'g'il, Sardor va Jasurbeklarning otasi, ko'plab nabiralarning bobosi.
Salim Boyvachcha tashqi kiyimlari, oyoq kiyimlari har bir elementida o'zining shaxsiy gerbi, ya'ni tamg'asi tushirilgan. Dunyoning eng taniqli dizaynerlari tomonidan buyurtma asosida eng nufuzli firmalardan yagona egzemplyarda ishlab chiqarilib keltiriladi. Salimboy Abduvaliyev yaqinda otasini xotirasini abadiylashtirish uchun Toshkent ko'chalaridan biriga uni nomini berish huquqini sotib oldi. Endi u ko'cha Qirg'izboy ota deb nomlanadi.